Ya assalomu alaykum. Hurmatli aka ukalar, hamma yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Ma. Mana kaptarlar. Ma. Kaptarlar qonni rosa ochibdi. Ma, ma, ma. Ma, ma. Mana kaptarlar, janavorlar. Qonni rosa ochibdi qushlarda. Qaragani odam yo'q edi-da bugun. Shuning uchun o'zim ishdan ertaroq kelib qarayapman. Mana bir jup, mana shu ikkovi, mana uni ukasi bo'ladi, mana qizilda ukalari bo'ladi, mana u bilan mana shu tovoq. Ha, bechora ko'kboshchani yeyishchi. Mana shu ikkovi bir tovoq, mana u bilan mana shu qanotini ko'tarayotgan ikkovi bir tovoq, ular ham sotildi. Ko'kboshli bolasidan yana bir par qoldi, xolos sotiladi. Yoni qizil kalsovnikidan tugadi. Ko'kboshdan bor bir par. Ma. Zo'qcha, sakrachi qani, ma. Ma. Shu zo'q ham zo'r kelyapti qo'lga. Ma. Yaxshi uchyapti ham keyin yaxshi kaptar. O'zi mana stoykalardan ham ma'lum bo'lib qoldi, kaptar o'zi kallalarini ko'tarib qoldi. Sherigi oqsochchi bilan uchmayapti, mana uni oqsochchi dumini yulib qo'ydim uni. Nimjonroq edi dumi. I keyin mana dumi yuliq oq yaxshi uchyapti. Keyin yangilik bo'lgan, o zelyonkali oq tushgan. Kapes ushlagan ekan kaptarni, xuddi qondan haligi mana o'zimni ko'kcham ushlab yetib borganda qilib yirtib qo'ygan ekan. Dorisini surkab qo'ydim, yaxshilanib qoldi ancha. Chiq. Chiq. Aka ukalar, kaptarlar orasidan sotiladiganlari bor. Yoshlaridan qilib beramiz. Kattalaridan sotilmaydi, yoshlaridan qilib beramiz. Kaptarlarga dorili suv beryapman, keyin bir haftalik lecheniya, bugun 5-kun. Yana 2 kunlik qoldi. Ko'ryapsizlar, kaptarlar sog'lom, hozir ko'pchilikda ko'zi og'rigan, qurigan, oshqozoni hazm, jig'ildon hazm qilmayapti. Yashil axlat ketish na bo'lyapti ko'pchilikda. Iloji boricha bug'doy bermay turinglar. Yangi bug'doy berib qo'yapsizlar. Ko'pchilik yangi bug'doy berib qo'yapti. Deyarli mana bug'doy yo'q donimning ichida. Bor eski bug'doy, bu ham o'sha 4,5 mingligida oluvdim men bug'doyni. O'shandan beri beraman men. O'shaning uchun qo'rqmay beryapman men bug'doyni. Yangi bug'doy borki, hammasi kasal qiladi hozir kaptarni. Bitta yana go'racha tushib qoluvdi, ko'rinmayapti-ya. Shu go'racha hozir qarab ko'raychi kataydi. Mana olib chiqdim, kataydan chiqmayotgan ekan. Yaramas, juda qattiqlik qilyapti kaptar. Ma, ma, ma. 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 Ma, ma, ma. Ma, ma. Kaptarlarga men mana undan beraman o'zim. 2 litr suvga tayyorlanadi bu. Shu ko'zi og'rigan, qunishgan, kaptar quriyatsa zo'r effekt beradi. Og'izlari balg'am bo'lib, manqalashib qolsa kaptar zo'r effekt beradi. Bittada ta'sir qiladi. Bir kun, 2 kunda yaxshi razi o'ng'aladi kaptar. Ma, ma. Mana shu qizil kalsovni modasi mana shu. Bola boqyapti, mana ko'kbosh ham boqyapti. Bularda qizil kalsovnikidan o'zim ikkitasini uchiryapman, ko'kboshdan hech ham uchiralganim yo'q, o'zim olib ketib olishyapti. Mashinasini nasib qilsa mana ko'kchasini uchirmoqchi edim tovog'i bilan. Chunki o'zi ozgina sal kichikroq chiqqan tovog'i, qani uni. Juvonalar shunaqangi don yeydi, mana shu kunda mana shu ikki boshi qanotida to'sib olib yeydi yaramaslar. Ko'kboshli bolalari mana shular. Bular xudo xolasa Toshkentga ketadi endi bular. Ertaga chiqarib beraman, yo ertaga yo indinga chiqarib beraman. Jonivorlar. И tomdan manunar keldi keyin. Tushib qolgan ekan manunar. Dumuqoraga olib keldim. Chachaladim. Parlab ko'ramiz dumuqoraga. Hozircha jupga kelib qoldi. Bor bir 70 tamikin bor kaptar. Batdan tashqari yana tuxumda, bolada ustida yotibdi. Aytdi yana bir gala bor. Bular ham sotiladigan. Batda 4 jup bor. Pulini yengil qilib beramiz buni. Jupi 120 mingdan tanlab olaveradi. Kaptarni uchirgani faqat bular. O'ynab uchishiga hammasiga garantiya beramiz bularni. Har xil ichida xullas 4 ta nar, 4 ta moda, qisqasi 4 jup. Jupi 120 mingdan, donasi 60 ming. Kaptarlar bular ham sog'lom, просто ortiqcha cho'chqir kaptarlar. Ya'ni odam yo'q joyda boqilgan. Olaman degan odamga tanlasa mana shuni ichidan alohida qilib o'ziga Telegramdan tashlab beraveraman. Bah, bah, bah. Aka ukalar hamma o'zini ehtiyot qilsin, yaxshi kunda ko'rishaylik. Aloqaga chiqaverasizlar, kaptarlar qilib beraveramiz.